o'yinga keladigan bo'lsak, o'yin jihatdan Olimpik bugun jamoangiz o'yin jihatdan sizga yoqdimi o'yini? Sizning aytgan o'sha tayyorlab kelgan taktikangiz bo'yicha o'ynadimi? Bugun birinchi taym oladigan bo'lsak, biz har tomonlama yutqazdik Jayxunga. Pressing qilishda, ataka obrona o'rtasida bog'liqliklarda uzilishlar bo'ldi. Buni hisobiga pressingimizdan Jayxun komandasi bemalol chiqib ketdi. Buni hisobiga biz juda ham qiynaldik. Uni kamiga bilmadim, balki maydon, balki issiqdi, lekin birinchi taym polni yutqazdik. Ikkinchi taym 10-15 minut ichida biz men xohlagan narsani nimalardir o'zgartirdik. Men xohlagan o'yinni o'ynashdi, gol urdik. Undan keyin ham juda ko'p vaziyatlarimiz bo'ldi, gol urishimiz mumkin edi. Lekin vaziyatlardan foydalana olmadik. Общий olganda o'yindan to'g'risini aytaman, ko'nglim to'lmadi. Sababi har qanday raqib bilan, har qanday jamoa bilan kurashish kerak. Qo'limizdagi o'yinchilar asosiysi yoshlar, terma jamoa a'zolari bo'shashi kerak emas. Futbol bu kurash degani hozir har bir ochko qiyin bo'lyapti qo'lga kiritish. Kurashish kerak, yugurish kerak. Agar yugurmasa, kurashmasa 3 ochkoni hech kim bermaydi hozir. Hamma futbol o'ynashda o'rgangan, futbol o'ynashda turadi. Ko'nglim to'lmadi. Keyingi o'yinlarda bu xatolarga jiddiy qaraymiz. Buni bartaraf etishga harakat qilamiz. Jayxun jamoasining o'yini haqida qanday fikrdasiz? Bugungi siz bilan qarshi Olimpik jamoasi bilan. Jayxun Pro Ligada o'zi hamma jamoa kuchli yig'ilgan ekan. Hozir uni kamiga 6 ta jamoa, bu o'ylayman qiyin. Har bir o'yinda ochko olish juda ham qiyin. Har bir o'yinga agar yaxshi tayyorlanmasangiz, kuch to'plamasangiz, tiklanmasangiz, ochko olish juda ham qiyin. Mana bugun Jayxun ham ko'rsatdi. Jayxunda o'rgangandik. Jayxun biz kutgan futbolni qilishdi. Biz xuddi shunday futbol kutgandik, xuddi shunday futbol o'ynashdi. Agar vaziyatlardan foydalanganimizda, men jamoamda o'yinidan to'liq qoniqish hosil qilardim. Juda yaxshi o'yin bo'ldi. Juda zo'r o'yin ko'rdik deb o'ylayman. Ajoyib gol standartdan kiritildi. Jarima zarbasi. Nima deb o'ylaysiz? O'yinda gol urishga nima xalaqit berdi Olimpik jamoasiga, o'zingizga? O'ylaymanki, o'zi Jayxunda biz o'rganganimizda ham nozik sifatli standartlar bunga, lekin standartdan bittagina gol urdik, ko'p uglovoy shtrafnoylar bo'ldi, lekin undan foydalanmadik. O'yindagi vaziyatlarimizga kelsak, bu mahoratlamo deb o'ylayman. Yigitlar o'z xatosini tushunish kerak, anglash kerak, uni ustida ishlash kerak. Texnikada muammolarimiz bor, bu ko'rinyapti. Agar texnikada o'zini ustida ishlab o'sha kamchiligini yo'qotsa, men o'ylayman ko'proq gol urishga erishamiz. Jayxun jamoasida qaysi pozitsiyadagi o'yinchi sizga ko'proq muammo tug'dirdi? Jayxun jamoaviy o'yin hisobiga yaxshi o'ynayotgan, jamoaviy o'yini bor, jelaniyasi bor. Oxirigacha kurashadi, hech qachon taslim bo'lmas ekan. Buni o'yinlarda ko'rdik. Menga общий olganda Jayxun har tomonlama yoqdi. Farhod aka, keyingi o'yinlarda omad. Rahmat.